Ey, gap yo'q, polvon, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q mana. Mana jami 74 ta g'isht bo'ldi mana. Ответ kutib qolamiz, ответ. Ответ kutamiz, ответ. Assalomu alaykum, hurmatli usta akalar. Bugun biz shu usta akalarimizga вызов tashlamoqchimiz. Mana shu g'isht ko'tarish bo'yicha. Qaysidir bitta usta akamiz 72 ta, 74 ta g'isht ko'tardik deb video qilishyapti. Ularni bilmadik-ku, sanashni imkoni ham bo'lmadi. Mana bizni g'ishtimizni sanab olishlari mumkin. Mana shu armatura qismidan tepasini. Bu yerda hozir 66 ta g'ishimiz bor. Bir dona g'ishimizni og'irligi 3 kiloyu 100 grammdan to'g'ri keladi. 66 ta g'ishimizni og'irligi, jami og'irligi 200 kilogrammni tashkil qiladi. Qiziqqan usta akalarimiz boshqasi bo'lishidan qat'iy nazar ответ qilishlarini kutib qolamiz. Mana hozir ustalardan вызов qabul qilasizlar. Ey, gap yo'q, polvon, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q mana. Mana jami 74 ta g'isht bo'ldi mana. Ответ kutib qolamiz, ответ. Ответ kutamiz, ответ.